gul ekmasang tosh ham ekma birodarim. Bu dunyoda hamma mehmon, ko'ngli yarim, bor haqiqat yolg'oni yo'q aytganlarim, peshonangda neki bo'lsa, ko'rmog'ing bor. Tug'ildingmi? Demak, bir kun o'lmog'ing bor. Kimdir kelib qozoningga et solmagay, rizqi butun sahroda ham och qolmagay. Faqat Alloh. O'zgasi hech jon olmagay. Peshoningda neki bo'lsa ko'rmog'ing bor. Gulladingmi? Bir kun xazon solmog'ing bor. Bu dunyoning boyliklari sarob bilsang, jannat senga bag'rin ochar savob qilsang. Bil, nodonsan chin dunyoyni xarob qilsang, peshoningda neki bo'lsa ko'rmog'ing bor. Olovmisan? Qancha yonma.